60 yıl bo'ladi. O'zbek kinosida xizmat qilyapganimga. Avval ommaviy sahnada tushdik. Keyin ko'p bosh rollarda tushdik. 20 ta badiiy kino oldim. Baxtman, sog'man, ishlagim kelyapti. Hayot qiziqda, mana shu hozir chiroyli bir bog'da o'tiribmiz. Kimdir to'g'ri o'tib ketishi mumkin. Kimdir bu bog'ni ko'rib ruhlanishi mumkin. Kimdir bu bog'lar o'zini yoshligiga hayot saboq bo'lishi mumkin. Chunki nimaga qanday qarashga ham ko'p narsa bog'liq. Savol berishadi, bolaligingiz qanday o'tgan deb. Bir kuni 1-sentyabrda uyg'onsam, mahallada o'ynagan bironta o'rtog'im qolmabdi. Hammasi maktabga ketibdi. Men qolib ketibman. 6 yoshda ekanman-da, 7 yoshdan oldin deyman. Men onam magazinda ishlardi, yig'lab bordim. Nega ular boradi maktabga, men bormayman deb. Keyin onam gaplashgan ekan, domlar aytdi, kelib o'qiyursin, bu yerni urushdan keyin baribir o'quvchi kam o'qiyursin debdi. Bor, bu yil ulgura olmasa, yana kel boshqatdan o'qiydi debdi-ra. Uni haligi o'rtoqlarim eshitib qolgan. Men harakat qilaman. Nimaga harakat qilasan? Yana kel boshqatdan o'qiysan deyshganda, endi ularga qarama-qarshi turib 10-sinfda 6 medalimni bitirganman. Shuni davomini qarang. Inishga keldim, navakam qo'liga keldim. Chunki bir sayramda uchrashuv bo'lganda, navakalar kelib uchrashuv qildi. Shunda eshitib tursam, oxirida kimda nima savol bor dedi nabrak. Nima qilsam hech kim qo'lini ko'tarmayapti. Shaddat bola bo'lganmiz, shartta ko'tardim qo'limni. Ha, bolam dedi. Nima qilsam mana ham sizga o'xshagan zo'r rasis bo'laman debdi. Navagam, agar oldinga shunaqangi qo'ysang, hech bo'laman deb. O'zing qo'ygin oldinga. O'zing qo'yganda shuni bajarishga harakat qilgin. Ko'p kitob o'qigin. Aktyorlar bir kun unaqa rolni o'ynaydi, bir kun bunaqa rolni o'ynaydi. Shuning uchun bitta kitob emas, har xil kitoblarni o'qigin, badiiy adabiyotni ko'proq o'qigin deb tushuntirdilar. Yunusga kelsam, nabakam kurs qabul qilyapti. Xursand bo'lib ketdim. Tanimadilar endi ular mingta odamni uchrashdi kuniga qattan taniydi. Men o'zimni tanishtirdim. Nabaka o'sha savol bergan men dedim. Yaxshi, yaxshi dedi. Endi haligi bizdan oldin o'qigan bolalar bor. Baxtiyor Ixtiyorov bilan yuribdi. O'lmas Alixajayev. Ana Maryam Ixtiyorova. Hammasi qanaqa bolalar kelyapti deb tomosha qilyapti-da. Kim bittasi tushuntirdi menga, Baxtiyor akam chavamda aytdiki, savol bo'lsa dedi, men deb turavergin dedi. Men ham savol bersa, men desam, rahmatli To'laxo'jayevimiz bordi. Shoshmay hozir keladi navbat sizga dedi. Xullas, topshirdim hammasini. Shu yili Yunus Rajabiyning o'g'li hozirgi xalq hofizi Hasan Rajabiy ham topshirgan ekan. Yunusga yaqin turishardi ular. Kelib Yunus akaning o'zi haligi hujjatlarni berib ketibdi. Keyin men ham topshirayotganlarni ko'rdim. Endi shunaqa chiroyli yigitlar endi aytdiki, "Men nima qilib yuribsan bu yerda?" dedim-da ichimda. Endi men 16 yoshda bitirdim ko'p maktabni. Ha, bular armiyaga borib kelgan, boshqa kelsa bo'ylari baland-baland chiroyli yigitlar. Keyin topshirdim imtihonni. Chiqib ketdim. Hech kim bilan gaplasha olmayman. Men endi nima deb chetdan kelganman. Bular hammasi O'zbekistonlik deganday. Hali bir-birimizga naq qilib ketganimizga qorishib. Bir chetda borayib o'tirib ko'zim kesib qoldi. Bu imtihon tugagandan keyin aytish kerak ekan. Yugurib keldim.
Keti yaptı majlis. Kirdim. Abdullayev degen rektörümüz vardı. Şu adam gapri yaptı. Kim ne familiyası çıksa o'tdi imtihondan. Çıkması o'tmadı. Biz vaqtlik odamız imtihondi çünkü yana 1 avgustdan başka bir institutlarga borishga imkoniyat bo'ladi dedi. Xullas mani familiyam chiqmasa bo'ladimi? Tamam bo'ldim. Keyin kelib nega mani familiyam chiqmadi deb men. Voy, qayda edin dedi. Men tushdan qaytsam, men 1 aytibdi-da. Mana Yunus Rajabiy domlamiz o'g'lini olib keldi. O'tmadi. Bir 16 yaş bola keldi. Men deb chiqaveradigan. U o'tdi deb mana aytib ketgan ekan. Bu ro'yxatda yo'q ekan menda. Shundan hammasi yaxshi bo'ldi. Ana domlalar aytibdi-da, keyin mana bu institutmi, bu bog'chami 16 yoshligini olamizmi deb. Ana shundan nabakam meni yonimga olib 1 o'qsin, bo'yi o'smasa ketaveradi. Lekin 1 ko'raylik deb mana olib qo'yganda ana shu ustoz deyishadi. O'zbekiston xalq artisti Nabir Rahimovga bo'lgan havas yosh Isamatni Toshkentdagi san'at oliygohi sari yetakladi. U bu yerda orzulari sari dastlabki qadamlarni tashlay boshladi. Oliy o'quv yurtida Nabir Rahimov rahbarlik qiladigan kursga o'qishga qabul qilinadi. Juda ko'p uchrashuvlarga boraman. Asosiy o'zimni olgan kinolarim bilan yurib bolalarim bilan yoshlarim bilan gaplashib kinomizdagi bo'lgan o'zgarishlarni. Kinomiz ham nima deydi, to'g'ri rivojlangani yo'q. Haligi tushib, ko'tarilib, boshqa qilib kinoga ko'p kinoga aloqasi yo'q rahbarlar kelib qolgan paytlar bo'ldi. Masalan, aytaylik Latif Fayziyev Osman ustozim Tojikistonga ketib bir 5-10 yil etta kino olib keldi. Shunaqa joylar bo'ldi-da. Shuning uchun yana men hali yoshimni aytib o'tdingiz. Haqiqatda shunaqa. Endi yanagi yili 60 yil bo'ladi kinoga kelganimga. Men talabalik paytimda Latif Fayziyev Natasha xonim degan kinoga taklif qilgan. Mani birinchi rolim shu. Undan keyin ham ko'p rollar o'ynadim. Yo'lash Azamovda o'ynadim. Sobitovda o'ynadim, Ravil Botirovda o'ynadim. Keyin mana bir 5 yil Tojikistonda 5-6 ta katta rollarda o'ynadim. Do'stlarim ko'p. Lekin shu Mehrabtan Chayondagi Anvar mani mashhur qildi desak ham bo'ladi. Keyin o'zimni hamkasblarim oldi ham, "Ha, endi biz bilan bitirgan Samatda" deb yurishardi-da. Ha, Mehrabdan Chayondan keyin bular ham men bilan bir katta aktyorni gaplashganda gaplashishdi. Mendan teng gaplashadigan faqat mani do'stim O'lmas Alixo'jayev edi. Otabekni o'ynagan. Biz institutda birga o'qiganmiz. Bir kurs bilan o'qirdi. Ba'zi bir sahnalarda olayotgan paytda kuzatganman. Hali aktyor bu kishini ko'rsatmasini bajara olmayotganda o'zlari chiqib bajarib berganlarni ham ko'rganman. Oddigina biz aslini olganda ko'p filmlarda Isamat aka rejissor bo'lgan filmlarda o'sha qaysidir aktyor o'sha berilgan vazifani to'g'ri bajara olmasa, tushuntirganlarni ham bajara olmasa, unda ana qaragina oddiy holatda deb turib, o'zlari borib turib, ikki og'iz gap bilan rolni bajarib berganlarda biz hayron bo'lardik-da. Isamat aka. Biz o'sha olinayotgan filmdagi qahramonni obrazini ko'proq Isamat akada ko'rib qolardik. Isamat akada mana shunday holatlar bor. Isamat akam o'zi yaxshi aktyordi. Yaxshi rejissordan avval yaxshi aktyor. Har qanday obrazda ichki dunyosini ichiga kirib, hali o'sha holatni bera olish kuchiga ega-da. Mana shu tomonlari Isamat akamda men o'ylaymanki, filmlarini yutug'i ham shunda bo'lsa kerak deb o'ylayman. Gullarning ranosi. Yengding rano deganlarni esimga tushadi.
Qandaqa gulzorlarda, ajoyib joylarda syomka qilganmiz. Jengding Rano. Allah meni dargohlarga kelib bir narsa esimga tushib ketdi. Hurmatli ustozimiz Yo'ldosh Ag'zamov bilan Sabr Muhammedov birinchi bo'lib Abdulla Qodiriyimizni o'tgan kunlarini rasmga olganlar, kinoga olganlar. Shunda endi biz yosh paytimiz kitoblari yo'q edi. Latin albasta bo'lgan, biz uni tushunmaymiz. Bizi buvilarimizni o'qib berardi. Shunday bo'lardiki, mahallaning boshiga kelsa kitob. Oxirgacha borib, hali yirtilib, titilib ketardi-da. Shunchalik xalq yaxshi ko'rardi uni. Lekin Xudoga ming qatla shukr, men mustaqil bo'lib bu odam nomi ketdi, ko'tarildi. Endi bir narsa juda ham qattiq yodimga tushyapti. Bu qolib ketganda fikrimda, zikrimda qolib ketgan. Shu 68-yili o'tgan kunlar filmini olib bo'lishdi. Badiiy kengashga ko'rsatyapti. Endi biz qiziqyapmiz-da, nima ekan, qanaqa ekan deb orqa kino teatrida ilgari 4ta burchak bo'lardi, 2tasi kino qo'yardi, 2tasi bo'sh edi. Iltimos qilib kirib, 2tamisi teshikdan kinoni ko'rdik. Maza qildik. Chiroyli qo'shiqlarini eshitib, chiroyli kumushlarni, ajoyib otabeylarni ko'rib, O'zbek oyim, dadasi ajoyib aktyorlar o'ynagan. Keyin badiiy kengashda muhokama boshlandi. Birinchi bir yosh endi Moskvani bitirib kelgan rejissyor turib, Yo'ldosh aka dedi. Uyalmaysizmi shuni kino olgani? Siz bizni dedi sharmanda qilyapsiz SSR oldida. Degan gapini eshitib, men karaxt bo'lib qolganman. Mana hozir agar dunyoda millionga yaqin kino olingan bo'lsa, 100talikka kiradi mana shu kino. Shunaqa ajoyib inson bo'lgan. Shuning uchun shu mehrabdan chayamda ham endi aytsam bo'ladi, torat qilmasdan chiqmasdim. Syomkaga. Qo'qonda olyapmiz Charxiy degan domla bosh shoir har kuni ertalab shu kishi mana sallama urardi. Qana shu odamlar bilan ruhlanib o'ynardik-da. Endi Yo'ldosh akam ajoyib rejissyor bo'lgan. Shu o'sha zamonlarda katta bo'lgan yigitni hammasini bilardi. Qanaqa kiyim kiyish kerak, qanaqa yurish kerak, qanaqa salom berish kerak, kattalar kelganda qanaqa o'tirish kerak. Endi hozir to'g'ri o'tib oldingda o'tirishdi, oyog'ini chalishtirib. Shuning uchun mana shu kinolarimiz, men uchrashuvlarda doim aytaman. Ay qizlar, yigitlar, ko'ringlar, biz qanaqa bo'lganmiz. Anvar va Rano bir-biriga sevgini she'r bilan aytganda, shunaqangi zamonimiz bo'lgan. Hozir endi ko'z tegmasin, SMS jo'natadi, chiq keldim deb. Bu yozadi, chiqa olmayman dadam uyda bugun. Shunaqa zamonga ham keldik-da. Lekin mana Allah mana dargohida yurib, juda ham g'alati bo'lib ketyapman. Endi o'lmasak ham ikkovimiz oshna edik. Birga ishladik, boshqa kinolarda tushdik. Men birinchi shu Natasha xonim kinosida o'lmasak ham birga o'ynaganman. Shuning uchun ulfatlarimiz bor, qayerga bormasak aytardiki, mana Abdulla Qodiriyni 2ta o'g'li keldi. Otabeyim bilan Anvar keldi. Biz g'ururlanardik. Nimaga erishgan bo'lsam, qanday martabaga erishgan bo'lsam, hammasi shu Allamaning kitobini o'qib, shu odamni obrazini yaratganim ta'sir qilyapti shekilli. Endi bular umr boqiy qilib yozib ketganda
Çünkü o şey payette şu kinolar talep kılınken o şeydi de. Ben katten nasıl kurt nasıl rahbelerine bağlıydı da. Mesela o şey Mehrab'tan Çayan kinosunun namı başka. Zulmetli terk etip. O şey devirde Mehrab'ın ayetçi mümkün mü bana geldi. Hatta şu birinci kinolar oyuna gelmezse biz Rus dili de oynar edik. Nega ki filmni olganimizdan keyin vaholanki o'zimizni paxtamiz, oltinimizni puliga olinayotgan kinoni rus tilida olib birinchi bor Moskvaga topshirardik. Ana undan keyin kelib o'zimiz kinomizni boshqatdan o'zbek tiliga ag'rab ko'rsatardik. Shunaqa davrlarni ham ko'rdik. Xudoga shukr hozir o'zimizni saf tilimizda o'ynayapmiz. Mana mana Mehrabdan Shayonda. Men o'zbekcha o'ynadim. Rana'nın icra etiyken Tamara Şakir ve Rus dilde gəbirdi. O Rus zabanıdır. Yani zaman kötürerdi. Hatta ki bir vakiyanı gəbiri biri. Filmini tügettik Mehrab'dan çayarına. Televizyonda çıkışımız gerek. Yani yoldaş Azamov, rejissör, Nabaka, ustazım. Nabaka'nın doğrusu Allah'ı da gəbiremem çünkü qayerda bir intervyu beraman mı, chiqish qilaman mı, nabakanmi aytib ketmasam bo'lmaydi çünkü bu odam meni bugungi kungida boshqa inson, rejissyor, aktyor bo'lib yetishganimiz sababchisi. Shu odam yonida yurib, shu odamni qo'lida 4 yil o'qib yurib, mana shu mavqega erishdim. Xullas nabakan Tamaraxon Rana o'ynagan va men o'zbekcha eshitirish bo'lishi kerak edi. Tamara etki, ya ne znaya, pa uzbeski dedi. Zaman kotarardı. Kim yoldaş kem etki, samar bana sorgat dedi. Mertim Tamara dedim, hamamızı, isimimizi bilesen. Aytip çıkında dedim, Türk de sözü esnaf koyun. Şularımla bitti filmimde oyuna gelimde, bahtiyorum ben de gün. Ben bulup getemem dedim, geliştik. İştiriş buldu. Şu yapma, ay şimdi ben Tamara'nın bulup gittim. Tamara Xon juda to'g'ri gapiryapti, o'p ketdi. Men filmda bo'lgan hali har xil narsalarni gapirib. Tamara uyiga kelsa, onasi aytibdi-da. Qanchalik beadab bola ekan, debdi meni. Nega oyi desa, chiroyli gapiryapti, o'zbekcha bo'lib ketdi, debdi. Shunaqa davrlar ham bo'ldi. Kino olingan muhit bilan hozirgi kino plashatkaning juda katta farqi bor-da, Samat aka. Ilgari kino olayapken de kinoga qarab, mesela yaş balla qatnaşsa kuniga 25 metre alış gerekir. Özümüz 30 metre işlerdik. 2500 metre bolsa kino qarang, bir devam qilib, bemalol o'rganib, mana shu ustozlarim birontasi, men ham shunga harakat qilaman, so'zni yodlamay kelmaganda. Hozir mana tushyapman bir xil kinolarda. Yapırıp duradı. Yapırken narsanı kaytarı yapsan. Yo, na doğru bu. Çünkü sözünü yodlasan, her kıl varyantlarını oylaysan. Buna hakkım okursam ne var oladı, buna hakkım okursam ne var oladı. Yapırıp, körü, başa kılıp, ya dostları eşittirirler de. İlgar yakışıydı. Samat aka, yana bitta narsa borki, bu juda kam sonli aktyorlarni taqdiriga bitirgan baxt desak ham xato bo'lmaydi. Otabek bo'lib kelib yashash mingta rol o'ynasa ham undan tashqari yoki mana Anvar rolida tomoshabin undan keyin qancha rol o'ynadingiz siz teatrda shu bola bo'lib masalan shu rol bilan Samat Ergashev tarixda qoldi. Men ustozim Nabirahim deb qaytarib aytaman. Men Tojikistonda bir filmda bosh rolni o'ynayotdim. Telefon qildilar. Keling. Hamma yoqni ko'rib chiqdi, endi siz navbatingiz keldi Anvarga deb. Ha yaxshi domla, 2 kun o'tgan qoldi, tugatib boraman desam. Jin nimasiz dedi. Tez yetib keling. Endi ustozning haqqi bor shuna deyishga. Ertasi uchib keldim. Keldilar, kiyintirishdi. Olib kelib, mo'ylovni yopishtirishdi. O'tiribman. Oynada ko'ryapman, orqada Yo'ldosh Ag'zamov keldi. Tikilib qarab turdi. Yani bize akıllı köz kılıp, oynada körmeken de bu pirovcuk. Bir amalda, tak, saçını alıp da şeyler deydi.
Mesela domla, ötey, abdeşey ben. Yani yaş peytim, saçın abdeşsen kızar karamaydı o degen ben de. Hazırlaşım. Ahmak deyip gittiler. O kişinin hakkı var dedi, şuna deyişke. Ki nabakem geldi. Abdeşey vereyim dedi. Pişt çekildi de dedim içinde. Abdeşey sen, abdeşey öyle dedim. Bundan kenarda ki girmiyorumuz. Samacan, ben bugün hani kileyi sürüp böyle yapıştırdık. Hizmetip gittin giz. Şu an istiyorum ki ertege başlamaydık ki az gün östüreyim böyle bizi. Bu yaptıramız ki o spala dedi. Yani şu böyle şuna kogan da. Fakat yıllar ötüp okarıp gitti yapacak. Her qanday ijodkor o'z faoliyatidan to'la qoniqmaydi. Bu qoniqmaslik o'z ustida jiddiy ishlashga, ijodning yangi o'zanlarini izlashga kuch beradi. Samat aka ham aktyorlikda to'laqonlik ko'rsata olmagan iqtidorini rejissyorlikda namoyish etishga kirishdi. U ishlagan dastlabki filmi Tosh Sanam muxlislar e'tirofiga sazovor bo'ldi. Kızım. Kızım. Rano. Doçinka. Ağlayacağım. Baraka kızım. Sana bak şimdi. Çeyim çıkıp yattı. Yok, uykum kimi yaptı. Bugün önce tuzumla. Yedi. Yeniden havadır olmadı. Bu ne oluyor? Hey adamlar, yordam biriler. Vay içkini kaşkırı yaptı. Vay içkini kaşkırı yaptı. Vay şoru emirdi. Vay şoru emirdi. Samat Ergashev o'zbek kinosini tarixida ma'lum bir faoliyat olib borib yaxshigina iz qoldirgan ijodkor. Ham aktyor sifatida, ham rejissor sifatida. O'zingiz bilasiz, aktyorlar orziqib xohish bilan ijro etishni xohlaydigan, orzu qiladigan rollardan biri Anvar roli. Xalqimizga taniqli. Ko'pchilik bilmasligi mumkin, Samat aka teatr sohasida ham faoliyat olib borgan. O'sha hozirgi O'zbek davlat drama teatrini birinchi shu ochilishida Yosh gvardiya deb nomlanishida Samat aka bilan birgalikda tengdosh, zamondosh bo'lgan ijodkorlar bilan birgalikda shu teatrda ilk qadamini qo'ygan. Lekin omad ham katta rol o'ynaydi. Samat akani kinoga ko'proq o'sha yuzi, chehrasi, iste'dodi mos tushganligi uchun o'sha davrda juda ko'plab iste'dodli rejissyorlarni nazariga tushganligi uchun ham kino faoliyatida juda uzoqroq vaqt ishladi. Borib-borib o'zi ham rejissyor sifatida bir nechta filmlar olib boshladi. Shunday san'at yo'li bo'ladiki, oliy rejissurani bitirib, undan so'ng debyut filmlar qilib, keyin o'sha o'zini rejissyorlik faoliyatini olib borgan ijodkorlar ko'p. Lekin ozchilik qatorida Samat Ergashev rejissurada o'qimagan. Ular aktyorlik bo'limida o'qigan. Lekin juda katta ustozlarni qo'lida, yonida yurib ta'lim olib, o'sha kinoni sir asrorini o'rganib, o'zida tabiatida kinoga bo'lgan, yumorga bo'lgan o'sha ehtiyoji, o'sha iste'dodi borligini atrofdagilar sezishgandan keyin Samat aka o'zi rejissyorlik faoliyatiga qo'l urib, bir nechta bir-biridan qiziqarli, bir-biridan yaxshi ajoyib filmlar olgan. Komediya janrida juda ko'plab ijod qildilar, juda katta shov-shuv bo'ldi. Xalq dardi va tashvishlarini aks ettirish xoh u kino, xoh adabiyot bo'lsin, har bir insonni bedor va bezovta qiladi. Samat aka Temir xotin filmini suratga olishga kirishganda undagi istirob va dardni qalban his etabildi.
Ham komediya, ham musiqali janrda ishlangan filmni tomoshabin hamon katta hayajon bilan ko'radi. Bu rejissyorlik ishi Isamat aka uchun katta muvaffaqiyat keltirdi. Yuzlarimni qaratdi yerga. Ha ha. Yuzlarimni qaratdi yerga. Yigitlar kuchurtga sar chapdast. Murat Rajab sababchi bo'lib Samad dedi, hali boshbekipi dedi, shu naqasi bor, Temir xotin degan piyesasi ko'rmaymizmi dedi. Bo'pti, o'qisam menga juda ham yoqdi. Men aytdim Murat Rajabga, aytdim o'zing bosh rolda o'ynaysan dedim. Shunaqalar endi unda orasida Hindistonlarga borib syomkalar qilganman, hind ashurlarini qanaqa oladi o'rganganman. Shuning uchun ko'p hind ashurlarini ham kirgizlik ichiga boshqa qilib Temir xotin meni birinchi katta kinodagi ishim bo'ldi. Uning ustiga ko'p olgan ekanmiz, kelsak aytishdiki, voy yana 5 minutlik joy qopti dedi. Shuni olsangiz ikki qismdan iborat bo'lib chiqadi bu kino dedi. Ana undan keyin men Nabirahimov tiriklik paytida qaysi kinoda ishlasam albatta Nabakamni syomka qilardim. Shunda Nabakamni haligi syomka paytidagi so'kish-bo'kishlari degan joylarini syomka qilib 5 minut ikki qismdan iborat kino bo'ldi. Shu oxirgi kino bo'ldi, men albatta Moskvaga topshirgan. Undan keyin Moskvaga biz kino topshirmadik. Xudoga ming qatla shukr, mustaqil bo'ldik. O'zimiz tilimizda oladigan bo'ldik. Bo'lmasa rus tilida olib borib Moskvaga topshirardik. Keyin kelib o'zimiz o'zbek tiliga ag'darib, undan keyin ekran yuzini ko'rardik kinolarimiz. Qahramonimiz yaratgan har bir obraz tomoshabinlar qalbiga juda ham chuqur kirib borgan. Zulmatni tark etib filmidagi Anvar, 7-chi jindagi Nabi, Sevgi afsonasi filmidagi Jabru, Begona bahordagi ota obrazlari muxlislarning qadrdon qiyofalariga aylanib ulgurgan. Bu bizning jinni ishi. Oy, jin! Dunyo yaralibdiki, itlar mushuk hech qachon chiqishmaydi. Rostini ayt. Hammasi seni ishingmi? Ha, axir sehrgarman-ku. Samad akani fe'llari qiziqroq. Bir o'zi ovqat yemaydi. Albatta yonlariga kimdir chaqirib oladi. Shunaqa odatlari bor. Keyin suhbatlashishni yaxshi ko'radi. Suhbatlashganda ham mavzuni eng ko'pi o'sha o'tgan ustozlar xotirasiga, o'sha ustozlar bilan bo'lgan surat maydonidagi qiziqarli voqealar yo o'sha filmlarga xos bo'lgan faktlarni aytib, haligi biz shogirdlarni ham ruhlantirardi. 1965 yilda oliy ta'lim muassasasidagi tahsilini tamomlagach, uni hozirgi O'zbek milliy akademik drama teatriga ishga yuborishadi. Lekin bu yerda uni ishga qabul qilishmaydi. Ko'p o'tmay O'zbek film kinostudiyasi qoshida tashkil etilgan kino aktyorlar studiyasida faoliyatini boshlaydi. Biz Moskvaga borganimizda Zamondosh degan, Savremennik degan teatr ochilgan. Hali yoshlar, endi yosh tomoshabinlar teatri maktab bolalariga mo'ljallangan bo'lsa, bu yoshlar teatri bo'lgan. Endi Yefremovlar kelgan, boshqa kelgan, Kazakovlar yosh payti teatr ochishgan, o'zini binosi yo'q, boshqa bir teatrlarning binosida qo'yib yurarkan, biz ko'rib, voy qani endi bizda ham shunaqa bir yoshlar teatri bo'lsa deb To'g'ri Jametov, Farhod Aminov, man, Shirin Azizova, Aziza Begmatova degan qizimiz bor, shular birgalikda shuni harakatini boshladik. Bizga Ergash Masafayev qo'shildi. U shu o'zimizni yosh tus teatrimizda rejissyor edi. Ma'qul bo'lib Sharof akaga faqat bitta narsani o'chirgan. Zamondoshni o'chirib Yosh gvardiya deb yozib bergan. Shuni Yosh gvardiyani shu eski Hamza teatrini Navoiy kutubxonasiga berish kerak edi. Ham bizga berib yubordi. Ana shu yerda bir yil changlarini artib shu viloyatda yurgan Toshkentdan borgan qiynalib uyi yo'q,
artistlarni, mahoratli artistlarni sekin-sekin chaqirdik teatrga. Chiroqchi yo'q edi, o'zimiz artistlar chiroq berardi. Pardani yopadigan ham, ochadigan ham, xullas hamma narsani o'zimiz aktyorlar qilardi. Men ham pastda hali chiroq yoqadigan joyi bor. Murat Rajabov bilan birga u menga assistent edi. Shu yerda o'tirardik. Ha shuna qilib teatrni ham hammamiz kelib so'z berdik. 3 yil kinoga bormaymiz, hech qayerga bormaymiz, faqat teatrda ishlaymiz deb. 3 yildan keyin endi yosh paytimiz o'ynab qo'yganman, kinoda chaqirib yotibdi, chaqirib yotibdi, bular yo'q deydi. O'zimiz va'da berib qo'yganmiz. Unaqa 3 yildan bir kun o'tgandan keyin ham bo'lmadi. Kinoga chaqirishdi. Endi Ergash Masafayevni bosh rejissyor bo'lishi ham bu tarixda. Tug'ilgan jamiyatdir. 26-sini o'ynab mashhur bo'lgan payti apparatda san'atga qaraydigan bir Sher Muhammedov degan Buxoroning Qorako'ldan bir ajoyib inson bor edi. Bizga Amin Turdiyevni bosh rejissyor qilib bermoqchi bo'lishdi. Shunda maslahatlashdik yoshlar, Amin akam keladi, baribir eski nima deydi, urf odat qiladi-da. Yoshlarimga yoshlar bo'lsin. Endi biz hammamiz masafay bo'lsin deb yotibmiz. Keyin Tog'an aka yuringlar dedi. Mana Tog'an aka, masafay bilan 3 kishi apparatni oldiga borib, u telefon qildi pastdan. Telefonni bergan ekan-da, biror narsa kerak bo'lsa deb telefon qilib tushuntirdi. Yoshlarga yosh rejissyor kerak. Amin akam yaxshi aktyor, yaxshi rejissyor, lekin yoshlarimdan degan ekan, bo'pti deb. Masafay bosh rejissyor bo'lib ketdi. Bizga maktab kinoga bormasak bo'lmaydi dedim. Shu savremenlik teatr artistlari ham hammasi kelib tushib yotibdi, ko'ryapmiz, kelyapti, havasimiz keladi. Maktab u yerda ham ruxsat beryapti dedim. Keyin Damir Salimov bir kino boshlagan edi. Tog'lar charlaydimi degan shunga chaqirdi. Bordim 10 kun syomka qilib qaytib keldim. Endi bo'sh kunlar teatrda bo'lamiz baribir. Hammasi o'zimizning odamlar bo'lgandan keyin Samad dedi, biz o'ylab ko'rdik, senga kinoga ruxsat yo'q dedi. Bitta rol beraman senga. Ana 10 kun syomka qilib qo'yganman. Demak, men bilan kinoni urushtirish deyapti. Men urushmayman kino bilan dedim. Ariza yozib chiqib ketdim. Shu 60 yil kinoda bo'lgan bo'lsam, shundan bir 4 yili Yosh gvardiyada o'tdi. Yaxshi-yaxshi rollar o'ynadim. Yildan beri tanishmiz. Chunki O'zbek film kinostudiyasining qoshida kinoaktyorlar studiyasi ochilganda imtihonlardan o'tib mana shuncha yillardan beri bilamiz. Mana u kishi hatto rejissyor bo'lganda ham o'sha filmlarga chaqirib, syomkalarda qatnashib yurdik. Aktyorlik tomonidan ham juda yaxshi aktyor. Izlanuvchan, qidiruvchan aktyor. Mana birgina o'sha Mehrobdan Chayondagi Anvar rolini o'zi mana shu paytgacha qayerda uchrashuv bo'lsa agar xalq albatta siz o'sha Anvar akani o'ynagansiz, juda qoyillatib o'ynagansiz deb hali ham o'sha maqtovlar eshitiladi. Demakki shu tomoshabinga shu Anvar roli orqali yoqib qolgan va mehrga uyg'ongan. Endi qarang, yana qiziq tomonlari shundaki, bir xillari ota-onalar shu Anvarga ixlos qilib farzandlarini Anvar deb nom qo'yishgan ekan. Buni o'z quloqim bilan eshitganman yonlarda turgan paytimda yonimda. Endi Isamat Ergashev kinolarda ketma-ket rollar ijro eta boshladi. Har yili kamida 3-4 ta filmda suratga tushardi. Aktyor qalbida teatrda ishlashga bo'lgan ishtiyoq ham tinchlik bermasdi. 1968 yilda tashkil etilgan Yosh gvardiya teatridagi 4 yillik faoliyati davomida katta kichik obrazlar yaratishga erishdi.
Baxtiyor Nazarov. Acayip çıkıp gitti bana ustazlarını görüp. Şuna adamların şakırdı bugünden gururlanıyor yürüp ben. Bir körge Uzbek rassamların içi Baxtiyor iken akademik bulmadı. Profesör, akademik. Özbekistan'da hizmet görsevken sanat erbabı. Bilmem ben neme dediler bir. 10'a yakın kenarda bir işledik. Rassam oldu. Hindistan'da filmlerde işledik. Hazır hem işler için niyetimiz var. Yani yaş kattalardan iki olmuş kalmış. Şimdi keleşkenmiş ki iki günde bir görüşeylik. Lekin her gün bir mette telefon görüşeylik degen gek. Masat ki kegemiz var şunları böyle yaptılar. Umurlar uzağı olsun. Bana bugün nege biz bana şu dergahta alı yapmış onu. Çünkü şu kişinin körgazması böyle yaptı. Yani üç de zal tola körgazması. Ben aldım Hindistan torusunda kub resimler çizdi. Keyin Urumchiga barıp Uyghur kızlar, ayollar, erkekler resmini çizdi. Ahirgi kigen işini özleri gapirgunicha ben körüp çıktım. Bütün Babur babamızı avlodlarini çizdi. Şimdi özünü, Zeyb-i Nisan'ı, Humayun oğlunu, Akbar Han'ı. Akbar Han, Hindistan için bu Xudoga yaqinroq odamda tarqalib yotgan bütün Hindistan'ı yig'ib bitta davlat qilgan, bu ham bizning avlodimiz Akbar Han. Juda katta ish qilgan. Shuning uchun bo'lsa kerak, hindlarimizdan biz qandaydir qalban yaqinmiz. Ularni kinoda ham o'zimizni ko'ramiz, ular bizni kinomizda o'zini ko'radi, hamkorlikda bir ko'p kinolar olyapmiz. Shogirdlari sifatida faxrlanaman, ham bir narsani ta'kidlab o'tamiz. Bular ensiklopediya. Bular o'sha Malik Qayumovdan boshlab, To'g'on Rejametov, Hikmat Latipov, Hamza Umarov, O'lmas Alixo'jayev, Nabir Rahimov, Farhod Aminov, sanasangiz juda ko'plab iste'dodli o'zbek kinosini zabardast ijodkorlarini hayotini, faoliyatini, ular bilan bo'lgan qiziqarli voqealarni ularni o'sha kechinmalarini, ularni dardini, ularni kerak bo'lsa haligi quvonchlarini hammasini biladigan o'sha sanab o'tgan ijodkorlarimni juda ko'plab hayotiy faktlarni biladigan ensiklopediya hisoblanadilar. Isamat aka uzoq yillar o'sha kinoda ham rejissor ham aktyor sifatida faoliyat olib borganda ajoyib san'atkorimiz Nabir Rahimov ustozimizni o'ziga tumor deb bildilar. Isamat aka bora-bora Nabir Rahimovni yonlarda olib yuradigan bo'ldi. Hattoki shunday bo'ldiki, bir nechta filmlarda Nabir Rahimov rol ijro etgan bo'lsa ham, avvalo boshida ssenariyda Nabir Rahimovga yozilgan bironta rol yo'q edi. Umuman rol yo'q edi. Isamat aka ham ustozim deb, ham tumorim deb qayerda yangi film boshlasa, Nabir Rahimovga mo'ljallab alohida bir rol o'ylab topar edi, ularni shu suratga olish maydoniga chaqirardi. Eng asosiysi Isamat akadan o'rganadigan jihati ustozlarning hurmatini juda yuqoriga balandga qo'yardi. Isamat akada yumorga bo'lgan haligi sezgi holatlari juda kuchli. Hatto ustozi Nabir Rahimov bilan ham juda qattiq hazillashardi. Meni ustozim Nabir akam o'qishga kirishim degan. Shu kinoda qatnashgan maslahatchim ustozim doim yonimda bo'ldi. Oxirgi kunlargacha har bir qiziq voqeani gapirib beray. Nimaga Baxtiyor mashina kelishdik? Nabir akam mazasi qochib qolgan paytda her günü telefon kırışka mecbursuz, iki günde bir madde kırışka mecbursuz dedi. Hindiler geldi. Mesela Uzbekistan gazetesine cihalaştırdık. Vaktim boşadı. Kırıp nabakanı körüp çıkardım, kırdım. Bir yine genimiz, özümüz diyorlar, ap gelip, yoldan bir gün dip koyu gelmiş. Umarım ahırda yalvuz kalıldı. Kırsam ben de okula yaptılar dedim. Ben de okula yürürsün. Ben ustazımı kurganı geldim dedim. Gelip oturdum, bir 10 minutçe oturdum.
Endi bo'ldi, endi besovcha qilmay deb. Shunday tursam ko'zlar, ha, bo'ldimi, ketyapsizmi deydi. Ashnaqang bir ajoyib ustoz edi. Sharif Marib degan kinoda shu yosh katta bo'lib qolgan edi. Men bansam yo'q, kinoga bormayman dedi. Aman nabakam tumorim deb chaqirardim. Men aytdim, "Ye, qanaqa tumorim bormasa men kino olaman, olmayman kino" dedim. Yo, bordi endi anaqa bo'yicha voqea bo'yicha akam ustozim eshak minish kerak. Eshakda egar yo'q, to'qim. Bunday qilsa bu yoqqa ketib qolyapti, bunday qilsa bu yoqqa ketib qolyapti. Yoniga ikkisini qo'yib qo'ydim kirib kelayotganda. Keyin yaxshi kinoning oxiri bor edi. Oxirida eshakda bir o'zi bo'lish kerak edi. Yurmaydi ham. Bir marta qarab tursam, gup etib yiqildilar nabakam. Hammamiz yugurib keldik, suv sepamiz, doktor chaqiringlar dedik, boshqa dedik. Nabakam yotibdi, ko'zini ochmaydi-da. Bir 5 minutdan oshiq yotdi. Keyin bitta ko'zini ochdim nahr. Endi nima unaq qildiz nabaka ustoz, tumori bunaqa-bunaqa deb qattiq gapirib ketdim-da. Endi shef, shu o'lganingda santoriyda kimlar nima deydi? Shuni eshitib yozuvdim deydi. Ana shunaqa narsalardan ham hazillarni chiqaradigan so'z ustasi mana ustam ustozim bo'ladi. Doim talab qilaman, qayerga bormay. Albatta yig'ilishlarda shu muxlislarni yig'ilishlarda nabakamni eslamasam bo'lmaydi. Shunaqa ajoyib insonim edi. Ko'p joyga borsam, mana Ibrohimjon sizni baqirmasdan tushuntirib qo'yar ekansiz-ku aktyorga degan fikrlarni eshitaman o'zim ham. Shu holatlarda biz Isamat Ergashevdan o'rganganmiz. Suratga olish maydonida o'shaligi aktyorga baqirmasdan sekingina borib tushuntirib qo'yardilar. Aktyorlar ham qiynalmasdan o'sha so'ralgan vazifani bajarib berishardi. Shularga to'xtalamiz, nima qilamiz? Begona bahorda birga ishladik. Mana Begona bahorda o'zim film olganimda Isamat aka badiiy rahbar bo'ldi. Shu filmda bosh qahramonni otasi obrazini o'ynadilar. Haligacha ko'p joylarga borsak, shu haligi Begona bahordagi ota ta'sirlantirgani haqida tomoshabinlar ko'pchilik gapirib yuradi. Isamat Ergashev boshqa rollarda ham, boshqa filmlarda ham ajoyib-ajoyib rollar o'ynagan. Begona bahor degan filmdagi og'ir, salobatli otani o'ynagan va o'sha o'z ayolidan gaplaridan, uni kelinga bo'lgan munosabatlaridan ezilib ketganlarini haqiqatda ko'rsata olgan. Shunchalik ta'sirlanib ketganki, oxirida o'sha ayolini shu munosabatdan isyonga keladi-da, isyoni yurak to'xtashi bilan tugaydi. Bu inson meni havasim keladigan tomoni shundaki, ana shu bitta yarimta hamkasbimi rejissyorlardan yoki aktyorlardanmi yoki boshqa jalik ssenariy mualliflarimi eshitib qolsa agarki betob bo'lib qopti desa agar shuni albatta bir borib ko'raylik deb bizlarni uyg'otadi. O'zimizni gaplarimiz bor. Shu gaplarda rahmatlik Jamol Hoshimov, Inog'om Oddiyev, Maqsud Mansurov deganlar bor. O'shalar bilan chaqchaqlashib, kulishib, xullas biz o'tirgan davraga ba'zan ko'pchilik kelib qo'shila olmasdi. Bizni shunday askiyamiz yomon ediki, buni eshitgan odamlar hozir bilan urushib ketadi deb yaqinlashmasdi. Shunchalik hazilimiz ham jiddiy, lekin o'zimiz uchun kulgili. Ko'pchilik buni tushunmaganlar hozir urushadi deydi. Lekin tushunganlar o'sha uzoqdan turib ham kulaveradi. Hozir bilan mazza qilyapti deydi. Rolda hozirgacha nega deydi Isamat aka o'sha Begona bahordan keyin boshqa kinoga rol bermayapsan deydi. Kelasan faqat duoni olib ketasan, rolga chaqirmaysan deb qo'yadilar hazirlar. Kuchli, juda ham kuchli kino aktyor. U kishiga mos rol bo'lsa albatta birinchi o'rinda Isamat aka.
Mana hazır keyingi hozirgi rejalashtirilayotgan filmimizda albatta Isamatga ergashib yonimizda ham o'zi hali bizga tog'dek badiiy rahbar bo'lib maslahatlari bilan ham ijro etadigan rollar bilan albatta yonimizda bo'ladilar xudo xolasa. Isamat akani ko'pchilik hali ko'rmagan, jahl chiqib hali qanaqadir jahl ustida gapirayotganini boshqasini ko'rmagan. Isamat aka o'ta bosiq odam, haqiqatan ham. Haliga ba'zi bir holatlarda biz Isamat akam dan ko'ra avvalroq bizni jahlimiz chiqadigan holatlarda ham bu odamni bosiqlik bilan o'sha o'zini yenga olish jahlga yo'l qo'ymaslik tomonlarini biz ko'p narsani hali o'rganishimiz kerak bo'lgan ishlar bor. Isamat akada ko'rganman, Sharif Ma'rif filmini olinganda ba'zi bir holatlarda Isamat akaga yoqmaydigan bir holatlar bo'lgan holatda endi Isamat aka nima qilarkin? Hozir baqirib so'kib tashlasa kerak deb fikrga borib turgan joyimizda Isamat aka bosiqlik bilan chiroyli gapirib turib, masalani hal qilib qo'ygan holatlarni biz kuzatganmiz, ko'rganmiz. Buni o'rganishimiz kerak. O jahlni yenga olgan odam kim desangiz, men Isamat Ergashevman. Mana bu yil 60 yil bo'ladi o'zbek kinosida xizmat qilyapganimga. Avval ommaviy sahnada tushdik. Keyin ko'p bosh rollarda tushdik. Tushdim. Ana undan keyin 20 ta badiiy kino oldim. Hozir ham tushyapman kinoga. Endi hali hayotni xulosasi deganda g'amgin narsalar keladi xayolimga. Menga unday emas. Chunki xizmat qildim shekilli odamlarni aytishi bo'yicha keyin mana shu oxirgi 5 yilda hayotimiz shunaqangi shiddat bilan o'zgaryaptiki yana yashagin kelyapti, yana xizmat qilgin kelyapti. Kuni kecha rahbarimizdan gaplashib ssenariyni o'tkazadigan bo'lishdi. Yoqdi ularga, yangi kino boshlamoqchiman. Hayotim mazmuni shu, kino boshlamoqchiman chunki yoshlarga hayotni sabog'ini, o'rnagini aytishim kerak, hali oxirigacha aytmadim shekilli. Lekin eng keragi baquvvatman, sog'man, ishlagim kelyapti. Bu yo'lga o'zimdan o'zim kelib qolganim yo'q. Ota-onam sababchi, keyin o'qituvchilarim sababchi. Mani bir Ubaydulla Aliqulov degan domlam bo'lardi maktabda. Bu kishi xuddi men keyin bitirgan san'at instituti bitirgan odam edi. Vaqti taqozosi bo'ldi, hayotda tashvishlari bo'ldi, u kishi san'atda ishlamadi. Lekin shu meni mana shu yo'lga kirishimda tarbiyaviy ahamiyat bergan ham, tarbiyalaganman o'sha odam. Shuning uchun men o'ylaymanki, mani birinchi ustozim san'atga kelishga ishtiyoq uyg'otgan odam shu Ubaydulla Aliqulov bo'ladilar. Men yaxshi narsalarni ko'raman. Chunki yomon narsa o'zidan o'zi yo'q bo'lib ketadi. Yaxshi narsalar abadiy qoladi. Shuning uchun yoshlarimizga ajoyib filmlar qoldirsam, demak men niyatimga yetgan bo'laman.